Azizlar, yaxshi kayfiyatda dasturimiz taqdimotida davom etamiz. Boya biroz avval aytib o'tganimizdek, bugun ajoyib aktrisa singlimiz Indiraxon Mehtaxmani taklif etganmiz. Ular ham xoyna-xoy kelib qoldilar. Keldilar. Keling, mehmonni ko'p kuttirmasdan ularni davramizga taklif qilsak, birgalikda qarshi olamiz. Indiraxon Mehtaxva. Marhamat. Kelibsiz Indiraxon. Rahmat. Ko'rdik. Erta tongdan sizni o'rnitirib qo'yganmasak, uzr so'raymiz avval. Yo'q, kayfiyatim chaq, chunki shinaqit kelyapti, ovqat qilmayman. Oy, shahrimabon. Ha, o'zimizdan keldi. Endi aslida Indira vohli turishga o'rganib bo'lganlar, ko'nikdilar va majburlar, chunki kelinlik vazifasi bor. To'g'rimi? Ha, albatta. Bu sizga cho't emasdi. Indiraxon, endi suhbatimiz avvalida muxlislarimizga ham tushunarliroq, aniqroq bo'lishi uchun keling, oilangiz va tug'ilib o'sgan joyingiz haqida 5 ta gap bilan ma'lumot bersangiz. Umuman o'zingiz. Yaxshi, shuni aytdingiz 5 ta gap bilan, chunki men bir soatdan gapirish mumkin. Turmush o'rtog'im eng yaxshi ko'rgan payti jim o'tirganimda. Jim o'tirsang kam bo'ladi, endi. Kam bo'ladi, aytadilar, jim o'tirsang chiroylilashib ketasan, deydilar. Indira Miftaxova, Toshkent tug'ilganman. Turmushga chiqdim, deydilar. Hech kim ishonmagan desaman, hazillashaman. Aslida hozir familiyam Eshonova, lekin Miftaxova familiya bilan davom ettiryapman ijodimni. Nimaga Miftaxova, nima degani u? Miftaxova bu ham familiya, shunchaki qonimiz. Qoningizda qaysi millat bor? Azgincha tojik va azgincha tatar. Oo, shuma tojikmi? Ha, yo, tushunmayman lekin. Lekin bor. Shunaqa aralash quralash, lekin. Qayerda o'qigansiz? Birinchi Milliy universitetning biologiya fakultetida o'qiganman, genetika yo'nalishini bitirganman. Keyin turmushga chiqqan kelmagan. Shuning uchun jurnalistikaga kirganman. Ha, Milliy universitetning jurnalistikasini tugatganman. Ha, albatta, lekin kamdan-kam joyda nimagadir kestirishadi shu joyini, qo'y aldayotgandir deb o'ylashsa kerak, bilmayman. Kuratorim Sherzod Qudratxo'jayev bo'lganlar. Menimcha hamma taniydi Sherzod degani. Sherzod Qudratxo'jayev bizning kuratorimiz. Universitetning rektori, ustozimiz. Zo'r motivatsiya berardi. Albatta. Rus yo'nalishida o'qiganman lekin jurnalistikada va juda ham xursandman o'sha o'qiganimdan. Yashang. Bitta ajoyib jurnalistdan mana qarang. Haligi hech kim bilmaydi. Hattoki bir xil aytgan, Indira kim u? Oddiy biolog deb aytishadi. Biolog bo'lib turib, ko'rsatuv qilyapti, prodyuserlik qilyapti, lekin o'sha payt hech kimga, mana birinchi marta aytaman, azizlar, jurnalist diplomim bor, tag'in magistr, lekin hech qayerda so'rashmagan ham. Qarang-da, ularga qiziq bo'lmagan. Men sizni jurnalistdan biolog sifatida ham ko'rmayapman. Sizni aktrisa sifatida taniyman-da. Komik aktrisa desak bo'ladi. Lekin maktabda dars beraman, 8-yil bo'ldi. Hozirda? Nimadan dars berasiz? Biologiyadan dars beraman, 2 ta mutaxassislik bo'yicha ishlayman. Da, albatta. O'quvchilar ko'rayotgan bo'lsa, bitta e'lonim bor, kitob o'qinglar. Ertalabdan kitob o'qinglar. Darsga tayyorlanib kelinglar. Men davom etaman, nimaga yaxshi ssenariy yoza olamiz? Chunki ko'p kitob o'qiganmiz. Kitob o'qigan odam ssenariy ham yozasiz. Ha, albatta, ijod qila oladi. Kitob o'qish kerak. Odam o'ylaydi, "U kuldiryapti, bu oson, men ham kelib bitta mundoq kuldiraman." Yo'q. Bilim bo'lmasa hech narsa oson emas deb o'ylayman. Avvalambor bilim. Siz qanaqa kitoblar o'qigansiz? Men maktabda o'zbek maktabida o'qiganman, institutda biologiyani ham jurnalistikani rus tilida davom ettirganman. O'zbek maktabda o'qiganimda O'tgan kunlar, Qochoq, yo'lchi, Chingiz Aytmatov eng yaxshi ko'rgan asarlar. Aniq Jamilani yaxshi ko'raman, o'shandan ko'p ilhomlanganman. Ko'p o'qiysiz kitob, keyin chiqib kelaverar ekan. Masalan, Chingiz Aytmatovni Jamila haqida yozganlarida u ayolni hech kim tushunmagan. Hech kim tushunmagan, lekin Chingiz Aytmatov ikkita tomonlama yordam berganlarda. To'g'ri. Qattidir ularni tushunyaptilar. Qattidir, lekin qoralayaptilar. O'shanda men o'shani tushunganman. Murakkab obrazda u. Albatta. Endi qarang, bitta gap aytaman, xafa bo'lmaysiz. Yo'q. Sizni men kitob o'qiydigan qiz deb o'ylamaganmiz. Ko'plar tushunmagan edi menda. Kuz kulturadan dars beradi deb o'ylashdi. Qarasam semirib ketdim. Qarashdi, noto'g'ri. Keyin to'xta, u semirib ketibdi. Demak, endi bitta gap aytaman. Yana bitta gap aytaman. Siz hozir aytayotgan sahnadagi chiqishlarni kitob o'qigan odamlar qilmaydi-da. Yo'q, qo'ysangchi, aksincha. Aksincha siz hammasi o'sha bazadan kelib chiqadi. Masalan, Chingiz Aytmatov yaxshi filosof deb bilaman. Albatta. Demak, unaqa inson qanaqadir yaxshilik qoldirishga keladi. To'g'rimi? Ular nimadir qoldiradi-ku. Men ijodim orqali doim nimadir qoldirgim keladi.
Bugun uni buni qo'ying, muxlislaringiz, bizning muxlislarimiz ham sizni boshqatdan kashf qilishyapti-da. To'g'ri, lekin to'g'ri. Ochilmagan qirralaringiz ochilyapti. Sizga hamma menimcha no. Bitta aski aytib bering, bitta ijro aytib bering. Bunday qiling deb gaplashgan bo'lsa kerak-da. Suhbatlar shunaqa bo'lgan bo'lsa. Ayniqsa taksida. Yo'q, bizda tosh bo'lsa-da. Bizda bir yuki bor suhbat bo'ladi, xudo xohlasa. Endi dastur avvalida biz bir ma'lumotni muxlislarimizga yetkizdik. Siz ijtimoiy tarmoq orqali o'z baxtingizni topgan ekansiz. Instagram orqali. Shu rostmi? Ha, albatta. Kim birinchi yozgan? Sizmi, Abrormi? Eslash kerak bo'ldi. Yo'q, Abror aka yozgan ekanlar. Xudoga shukr. Xudoga shukr, men birinchi emasmi? Yo'q, Abror aka yozganlar. Nima deb yozganlar? Shunchaki klass qo'yganlar birinchi. O'zbekistonda bo'lmaganlar, Koreyada bo'lganlar. Yozganlarda Koreyada bo'lganlar. Klass bo'lganlar. Baru Koreyadaman, Bemalol yozib, keyin sekin-sekin o'sha kelganlardan keyin yozishni boshlaganmiz va ko'rishganmiz. Menga shu ozadigan mahsulot so'raganman-da. Masalan. Da, uni bilgansiz. Siz ham borku, qarang-da. Bir so'rab ko'rgansiz, mana jahonni ko'rgansiz. Ayol kishini 40 ta nayrangi bor deydi. Ularga hatto turmush o'rtoq qidirishga harakat qilganman. Iye, haqiqatdan do'st deb bilganman. Ikkita uchta hatto masalan o'zimni tanish shaxsni qidirgansizlar. Albatta, dugonalarni tavsiya qilganlar. Yo'q, qarindoshlardan tavsiya qilganman. Ularga yoqmagan hech kim. Menimcha Abror birinchi so'ragan uylanishga qiz qidiryapman deb. Ha, aytganlar. Yigitlar psixologiyasida bor narsalar. Boshdan o'tkazgan. Yo'q, men qidiryapman demaganlar. Uydagilar qidiryapti deganlar. Shuda, bitta qiz bo'lsa, bir yaxshi qiz bo'lsa, ertaga uyim joyim desa, meni jinliklarim ko'tarsa, uylanardim. Shubhasiz aytishingiz kerak bo'lganda o'z ssenariy bo'lsa. Albatta, lekin mana menda deyishingiz kerak. Yo'q, birinchi uchrashuvimiz ikkalamiz ko'rishmaganmiz deb. Birinchi uchrashuvimiz Islom Karimov, Aziza Nizamova. Adashmasam, ostigan bormidi, yo'qmi? 5-6 ta ijodkor bilan o'tirganimizni chaqirganman. Islom Karimov kim? Shunga ham aniqlik kiritib ketinglar. Islom Karimov dugona shouning avtorlaridan biri. Deyarli 80-90% ijodkorlar, ya'ni ayollar o'zlarini sahnada o'ziga xos obrazda yoki maskada ko'rsatishga harakat qilishadi-da. Lekin biz sizni tanibmizki, o'sha ijodingizdan ozgina bo'lsa-da xabardor ekanmiz. Siz bor holingizcha ko'ringingiz keladi. Ha, ha, ha. Buni jurnalistikada o'rgatishgan. Ana, qanday bo'lsa? Da, shunday chiqing, da. Juda rus yo'nalishda o'qiganman. Yasama kerak emas, yasamalik. Jurnalistikada o'qigan jonga tegdi shu mana shu romkada chiqishinglar. Samimiy bo'linglar, istesini bo'linglar, tabiiy bo'linglar deb o'rgatishgan. Shunga harakat qilishni boshlaganman. Lekin samimiyatni ham oxiri bilasizmi nima? Bachkanalik bo'ladi-da. Oxiri. Shuning uchun samimiyatni ham chegarasi bo'ladi. Lekin shu bachkana so'zini men masalan yomon tomonidan qabul qilmayman. Masalan, o'zi biling, shu bachkana so'zini kim topgan, haqiqiy ma'nosi nima, o'shani yana izlanib ko'ryapman. Sabab masalan rus tilida yo'q-ku, nima deyiladi bachkana rus tilida? Я не знаю. Rostan-da masalan, bunaqa narsa yo'q, masalan, bachkana desak hamma bachkana. Masalan, aytaylik, oddiy mamlaq qo'shiq aytsangiz ham bo'ldi, bachkanasiz. Kimdir uchun. Kimdir uchun? Masalan, ashni aytyapsiz, tam nega oram bir boqma, sal boshqacha aytsiz, bachkanasiz. Agar bachkana bo'lmayman desangiz, aristokrat bo'lishingiz kerak. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Hammasi yaxshi bizda va bugun sizni kuldirishga harakat qilamiz. Bir jamoa bo'lib, gullar, qizlar, qachaklar. Yoki salomim, salom, salom. Qo'limda butun bachkana bo'lib ketishi mumkin. Sal ko'paytirib yuborsam, salomim deb yuborsam bo'ldi, ketdi. Bachkana bo'lishi mumkin. U kim qaraga qaraydi? Menimcha aniq qoidalari yo'q uni. To'lib toshib kelibsiz, ha? Bachkana so'ziga ha, nimaga deng? Chunki ko'pincha bachkana deb yozadigan insonlarni ko'rganman. O'zi bach bo'ladi. Salbiy izohlarga, tanqidlarga munosabatingiz qanaqa? Lov etib yonib ketasizmi yoki shunchaki e'tibor bermay ketaverasiz? Yo'q, Xudoga shukr, e'tibor bermayapman umuman. Xudoga shukr. Chunki ko'p izlandim bu borada ham. Ko'p kuydim demadingiz-da. Chetel aniq chetelda chiqadigan hamkasblarni kuzatdim. Va shunaqa men uchun o'rnak bo'ladigan insonlarning ham kommentlarini o'qidim. Hammada yomon komment bor. To'ppa to'g'ri. Va bir fikrga keldim. Hech hamma uchun ideal bo'la olmaysiz. To'ppa to'g'ri. 100% hammaga o'xshaydi. Ayniqsa bir marta bitta hodisani bildim. Bir xil baxtsiz ayollar. Siz shunchaki kulib qo'ysangiz ham sizga yomon kommentariy yozar ekan, sababi o'ylar ekan, nimaga u kulyapti? Nimaga u baxtli? Hattoki men intervyu olganimda, u ko'rsatdi, afsuski chiqmadi. Intervyu olganimda menga shu qiynalgan ayolni olganman, aytib berganlar. Men qiynalgan paytim, meni erim urgan paytlari. Men ishxonaga borsam, kimdir kulsa ham yoqtirmasin deganlar. Bo'ldi, men o'zim uchun o'shanda shuncha hosil qilganman.
Negatif bo'lgan. Albatta, demak kimdir menga yomon izoh qoldirsa ham, balki bugun uni kayfiyati yo'q, balki bugun uni unga eri qattiq gapirgan. Men esa bu yerda baxtli bo'lib turibman. Baxtli holatda hammaga ham yoqmaysiz. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Shuning uchun ijobiy qarayman. Bir kam faydasi bo'lib qolsiz. Yo'q. Psixologni ham qo'shsak bo'lar ekan. Yashin, yashin. Biolog, psixolog. Haqiqatan ham biz kutgan Indira emas, boshqa Indira keldi. Hamisha kulib yurasizmi? Har qanday vaziyatda ham kulib yurishdan charchamaganmisiz? Yo'q, harakat qilaman. Harakat qilaman, chunki rahmatli adajonim qattiq qo'lidilar, lekin hammani uyda kayfiyatini ko'tarardilar. Uyda yashovchi hammamiz baxtli bo'lishimiz kerak adajon uchun. Azizlar, yaxshi kayfiyatda dasturimiz taqdimotida davom etamiz. Kim bilan ko'p til topishib ketasiz? Qizlar bilanmi, yigitlar bilanmi? Albatta, yigitlar bilan. Do'stlarim ham kam, lekin. Eng ko'proq hozir do'stlarim shu Islom Karimov Fazoshkulov, sabr birga ishlaymiz va turmush o'rtog'im xabarlar bor, harom. Rashk qilmaydilarmi ular? Yo, ularga yo'q. Endi do'stona munosabat-ku, albatta. O'zi umuman goh rashk qilmaydilar deb o'ylayman. Na, chunki ishonadilar, menimcha tekshirib-tekshirib bu rashk qilmaydi. Yaxshi, sinovdan o'tgan. Sinovdan chiroyli o'tdik biz. Hamisha xushchaqchaqligingiz, kulib turishingiz qanday vaziyatlarda sizga yordam bergan? Yoki pand bergan. Pand bergan. Yordam bermagan. Yordam o'zimga bergan. Doim kayfiyatim yuqori bo'lishi bu meni omadi. Omad kelaveradi va pand bergan joyi ko'p. Kimdirga chiroyli muomala qilsangiz, yaxshi gapirsangiz, go'yo insonlar nima kerak ekan unga deb o'ylar ekan. Ha. Menga hozir yaxshi gapiryapti, demak unga nimadir kerak bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin emas yaxshi gapirishi. Hatto institut paytida shunaqa bo'lgan. Diplom ishini bitta qizga olishga yordam berganman. Bir necha kun o'zim kemanga yetganlar, zo'r qiz edi. Menga nimasi yoqqan, orqadan emas, shuna yuziga yetgan. Yuzimga yetganlar, Indira, shuncha menga yordam beryapsiz. Nima kerak mendan deganlar. Men aytganman, hech narsa, shunchaki zo'r inson. Manfaat kerak deganda. Ha, u qiz yaxshiligidan aytgan. Bekitmaydi, ichida kiri yo'q. Shu darajada atrofida u qizni yomon insonlar ko'p bo'lganki, miyada o'rnashib qolgan, odam o'zidan o'zi yaxshilik qilmaydi. Rahmat o'sha qizga aytgan, qolganlar aytmaydi. Chotdan yetdi dedi. Nimadir menga nimadir xolayotman, yaxshi gapiryapti dedi. Shu narsa o'rnashib qoldi, urug' bor. O'zidan o'zi sizga negativ munosabat qiladi. O'zidan o'zi. To'g'ri. Chunki u narsani o'ylab bo'ldi. И ўшанинг учун ҳозирги кунда яхшигина психологим бўлиб қолибсиз. Ярим ставка бизда нима бўлган? Сиз чиндан яхши муносабат қилсангиз, чиндан ўша одамни масалан кўтариш хоҳласангиз, танилсин десангиз, чин дилдан ҳаракат қилиб, кейин у сизни нотур учунса, камида 10 кун даволанасиз. Асаблар, қалб оғриғидан. Ҳаммаси бир тин, пул, ҳаммаси бир тин. Қалб оғриғи ёмон, дил озорлиги ёмон. Шунақа ёмон, ҳатто тушларим кириб чиқади. Шу одам. Да, ҳатто Аллоҳдан сўрайман, эй Худо, уни ҳам тушига кирсин, қанчалик ман аслида яхши назар билан қараганман ва ёмонлигим йўқ. Енгил табиат қизларга муносабатим яхши эмас. Хафа бўлманглар. Уларга мен ҳам муносабатим яхши. Тайёрми? Lekin bekitmasdan emotsiyamni saqlay olmayman, yomon gapiraveraman, bo'ldi, dushmanga aylanaman. O'zing ushib turasizmi? Yo'q, hozir yo'q, oldin, lekin boks, karate hammasi bo'lgan. Ho, ehtiyot bo'ling, beri o'ting. Hozir albatta, aytgancha hech qachon qizlar bilan urushmagan, mushlashmaganman, faqat bolalar. Ha, bolalar. O'ylab, o'ylab savol berdim. Uni boshlaysiz, deyman, aro yaqin o'tdimi? Turmushga chiqqandan keyin. Bunday vazifalarni turmush o'rtog'im bajaryapti. Yashin, yo'q, juda bir samimiy ijodkor ekansiz, Indiraxon. Instagramda necha soat o'tirasiz? Voy, ishonasiz, rostdan tekshirib turaman. 1 soat 20 minut. Kuniga? Kuniga. Ha, minutlar. Bu bo'lib-bo'lib hisoblagandami? Yo'q, kirasiz, ko'rinadi. Bir kunda necha soat o'tirasiz? Ha, qayerda bormi? Funksiyasi bor. Bunda 24 soat chiqadi sizga. Yo, menda 28 soat chiqadi. Xo'p, nechta hali kuzatuvchingiz bor? Obunachilar deymi, followerlar? Ha, hozircha 133 mingta. Yo'q, 133 mingta. Bir xil ekanmiz. Bu o'zlari xohlab yozilganmi? Chunki hozirgi kunda sotib oladiganlar ham bor. Bitta ham giveaway qatnashmaganimda. Umuman, masalan, nimaga qatnashmagan? Giveaway nima deb qiladi? Giveaway qilasiz? Ha, shu o'rni kelganda aytib qo'y, ba'zi dugonalaringiz hozir o'zi bir so'mga zo'r. Mana o'yin qilganingiz, o'ylaymi? Nima fikr bilan? Ha? Men giveaway'ga umuman qarshiman. Lekin, masalan, bir xillar bor, masalan, sariq bola. Molodets, zo'r gif qildi.
Va u haqiqatdan mana Jahongir haqiqatdan berdi o'sha narsani. Hammasi chestni. Men ishonaman u. Ular shunaqa ishlarni qilmadingizmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, bir marta qilganman. Yo'q. Bir marta. Podarka berasiz-ku? Sovg'a, sovg'a. Ishonasiz mana hamma oldi aytaman, o'zimni haqqi, o'zimni kompyuterimni berib yuborganman. Yashang. Bizda ham giveaway bor, giveaway. Ya'ni bir sum topmasdan noutbukimni berib yuborganman. Shu bo'yi ko'nglim qolib ketgan. Tomlarga tushgan ekan. Nimaga berdim degansiz-ku? Indira xonim, bizda ham giveaway bor. Biz bepul. Bizniki taom bilan. Taom bilan. Qayerda pishgan taom? Voy, shirinligini. Tayyor bo'ldimi shahringiz? Assalomu alaykum, sog'ingiz yaxshimi? Klubni yedingizmi bu mavsum demadingizmi hali? Yo'q, lekin Indiraxon bu hozircha anons edi. Tayyor bo'lib qolgan. Ungacha qiladigan ishlarimiz bor. So'rovnoma e'lon qilib boramiz. Agar kuzatgan bo'lsangiz, bugun ham javob so'rovnoma. Sevib sevilganmisiz savoli bilan. Albatta javob variantlari bor. Ha, sevib sevilganman. Sevganman, ammo sevilmaganman. Sevmaganman, lekin sevilganman. Sevmaganman va sevilmaganman. Qaysi biri sizga yaqin? Sevaman va men ham sevsalar kerak deb o'ylayman. O'ylaysiz degani yo'q-ku bu yerda. Sevganman va sevilganman. Ha, demak birinchisi ekan. Ha, sevib-sevib. Hozirgi borsa urushalar ketadi. Bilasanku sevishimi deydilar. Yashang, yashang. Bu borada muxlislarimiz ham o'z javob variantlarini yo'llashyapti. Telegram kanalimizga obuna bo'lib, ana undan so'ng javoblarni tanlab belgilashadi. Qoldirishyapti. Katta rahmat ularga. Ali endi, ali endi bugungi suhbat bilasizmi, esda qolarli bo'lishi kerak-da. Boyagi faqat ana kulgu, pulgu chiqib bir narsa o'ynab bering. Unaqa narsalar yo'q. Bitta zo'r lekin o'yin bor. Siz bor. Shart. Ha, yo'q-e? Ha. Ana tayyormisiz? Shartni hozir tushuntiraman. Bizga bu borada juda ham bir qiyin emas. Narsalar kerak bo'ladi. Mana oddiy yong'oq. Yong'oq yeb turasizmi? Ha? Bu juda foydalidir. Juda foydali. Lag'monchi lag'mon. Yana kallangiz zo'r ishlab ketadi. Top qator. Ssenariylarni bitta pishiq qilib yozasiz. Top qator, ha. Lag'monchi lag'mon yeganmisiz? Sushi yeganmiz. Ha, sushi yegansiz. Demak, bu qiyin emas. Demak, azizlar, mana kayfiyatlar chiqdi. Idishimizda yong'oqlar bor va bunisida bo'sh idish. Qayerda ko'rgansiz yong'oqni? Mana shu lag'mon cho'pda, nima deydi, sushi yeydigan cho'pda. Bu yoqdan bu yoqqa olishamiz. Bunisini olib turamiz endi. Buni ko'rdingiz endi, bor ekan-a bizda. Shuna yonimizda tursa ko'nglim osoyishta bo'ladi. Yaxshi. Bo'pti, uni istirib tursin bo'lmasa. O'zimni yaxshi his qilaman. Ha, bo'ldi. Xo'p, tayyormisiz? Bir daqiqa vaqt beriladi. Bundan olib bunga solishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu bilan. Vaqtga qarab turamiz. Vaqtga qarab turamiz. Vaqtga qarab turasizlar, do'stlar. Boshladik. Qani ketdik. O, yaxshi. Ha. Yaxshi. 3-da abjil qiz chiqdi. 4-da 5-da. Aha. Ko'p sushi yeganlarmi? 5-da. 6-da. 7-da. Mayli. Aha. Bu qani qovunchilarga payt. Aha. 8-da. Yo, qoyil. 9-da. 10-da. 11-da. Qoyil, qolchalinglar, chalinglar. Endichi Anvar, mening ham sizga shartim bor. Mana shuni sizdan bir bajarib bering, chiqaring. Men birinchidan sushi degan narsani bilmayman. Siz endi hamma narsada faolsiz-ku. Ikkinchidan bu cho'p qoshig'ingizni birinchi marta tushirib. Balki sizga vilka bersammikan? Buning ustiga mana choyimiz chiqmas. Qale. Qanday buni birinchi anaq bo'lish kerak edi. Ya, ya, bizga to'g'ri kelmas ekan. Anvar aka. Ha. Ha. Ay shaqir. Jim turing. Bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, bo'lmadi. Qoyil, oferin. Rahmat. Bir daqiqaga ham yetib olmadim. Rahmat. Qoyil. Qoyil. Oferin. Haqiqatdan ham. Sabr ila. Hamma narsada tirishqoq ekansiz. Tirishqoq ekansiz. Tan berdik. Ali endi buni mukofotlash kerak. Endi mana endi mukofotlasak bo'ladi. Rahmat. Yo'q. To'yga borsa bu jonlarimiz bilasizmi, nabiralarga ola ol. Shahriyor tayyor. Adajon doim olib kelardilar. Abrojon. Rahmat. Qo'sani berib olaman. San'atxon. Mana bu cho'p qoshiq bilan buni oling endi. To'xtab. O'rniga buni olib keling. Mana. Bunisi sizga. Aha. Voy! Nonushta tayyor dedik. Nonushtamiz tayyor. Bu siz uchun maxsus tayyorlandi. Siz xamirli ovqatlar yaxshi ko'rar ekansiz-ku. Ha, bilinib turibdi dedik. Endi ko'pchalarni. Qani? Borish qoldi. Endi gentleman bo'lar ekan sizda. Ha. Anvar. Nima qilaman? Gentleman degan mana o'ziga soladi. Birinchi o'ziga soladi. Ha, qizlarga-chi qizlar. Birinchi kishi. Aha.
Mana. Bitta bitta mı bu? Meni yaşım ulug deb bildi. İçilerde en yaş qarısı men. Nechten ishlash kerak? Rahmat. Qancha ko'p yashaysiz? Qani qani. Ikkita yo'q. Lekin ko'rinishi juda ham chiroyli. Da. Men to'yudim mayli, og'rimayman. Qo'yma biz qo'ymadik. Qo'yganda tugigan deyman. Tashrif uchun rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Zarohon, ijodingizga omad tilaymiz. Biz tugatyapmizmi? Yo'q, hozir sahifamiz bor. Bo'lmasa tilak aytsam malim? Bemalol. Hamma qizlarga sevib sevilishi tilagan bo'lardim. Va stand-upda ham hazilim bor edi. Любим только мужей degan. Oxir aytaman, любим только мужей. С парнями дружим deyman. Haqiqatan, masalan, ko'p qizlar hozir kuzataman. Oddiy yigitini aytganini qilish yaxshi ko'radi. Maslahatam, to'yga borsa yigitidan so'raydi. Men shuni xohlagan bo'lardimki, kerak emas bu narsa. So'ramasin. Turmushga chiqqandan keyin eridan so'rasin. A to'ydan oldin yigit, yigitdan nimadir so'rashi va uni aytganini qilish menimcha samimiy emas, chunki u hali turmush o'rtog'i emas. Eng katta baxt turmush o'rtog'ingning aytganini qilish, ungacha esa adajonimiz aytganini qilamiz. Yashang. Do'ila parvar. Mana shu qarsilar sizga. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Shundagi dard. Sog' bo'ling. Kep turing ko'proq. Rahmat sizga, katta rahmat sizga. Yaqindan tanishganimizdan xursandmiz. Tashrif uchun rahmat, samimiyat uchun, kayfiyat uchun rahmat. Katta rahmat. Sho'rini Shahrinaga ham rahmat deymiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Katta rahmat Shahrin. Baraka toping. Azizlar, eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz homiysi kukmara idishlari. Kukmara biz ayollarning orzuyimizdagi idishlar. Yashang.